Farg'onalik pillakorlar uchun quvonchli kunlar boshlandi. Pilla hosilini terishga kirishdilar. Masalan, Yozavon tumanidagi mohir pillakor Rahmonovlar oilasi an'anaga ko'ra tumanda bu mavsumni birinchi bo'lib boshlab berdilar. Har yili 18 kun 20 kun deganda ko'mamiz. Rayonda har yili birinchi topshiramiz. O'tgan yili 7 karobga baqqan bo'lsa shu 430 kilocha pilla berdik. 8,5 millionlik daromad qildik. Bu yil 60 gram baqiyapmiz mana. Xudo xolasa 200 kilodan ortiq qilib pillasini beramiz bu yilgi yilda ham. Azimjon ota va Shuydixon aya xonadoniga qo'ni-qo'shnilar yordamga chiqishdi. Hammalari hamjihatlikda bo'liq pillalarni peshma-pesh terdilar. Shuydixon ayaning yoshini aytmaylik. O'g'il kelinlari ham allaqachon nabirali bo'lishgan, lekin oila boshliqlari izmidan chiqishmaydi. To'rtta kelinim bor, to'rtta o'g'lim bor. O'sha katta-katta o'g'illarim ham 50 ga kiryapti. O'shalar mana dadasining gapidan chiqmasam, bakka kelsa ishini to'xtatib, bakka kelsa bakka hisob kelib beradi endi. 2022 yilda Farg'ona viloyati paxta, g'alla va pilladan olgan hosildorlik mamlakatdagi eng yuqori ko'rsatkich deb tan olingan. Bu yil ham undan kam bo'lmaydi, dedi pillakorlar. Joriy yilda 2023 yilda 41187 tuxum ipakurlar parvarishlanib, 2389 tonna triple yetishtirish rejasi belgilangan. Biz 2017 yildan buyon 4 mavsum ipakurni boqishni yo'lga qo'yganmiz. Birinchi mavsumimiz oxiriga yetyapti, nihoyalanyapti. Shu davomida ikkinchi mavsumimiz ham boshlanyapti. Viloyatda 2017 yildan buyon pilla urug'i import qilinmaydi. Mahalliy navlar serhosil bo'lib qoldi. Faqat tutzorlar tashkil etishda Vietnam uslubini qo'lladilar. 3700 gektar tutzorlar bo'lib, pudratchilarga 10 sotqadan bo'lib berilgan. Ularga katta imtiyozlar yaratilgan. Yer solig'i to'lamaydilar, oraliq ekinlari ham soliqqa tortilmaydi. Agar ular pilla quti boqsalar, 1 yil ish staji hisoblanadi. 2022 yilda 97 ming ishsiz pilla qurti boqish orqali shu yo'l bilan bandligini ta'minlandi. Bizning viloyatimizda 5ta pillachilik klasterlari faoliyat yo'lga qo'yilgan. Ipak qurtini boqtirib, oxirida pillani tarozining ustida naqd pul sana berib, pillani qabul qilinadi. Rahmonovlar xonadondagi pillani navi ham, hosil sifati ham yuqori baholandi. Ertakiligi esa xonadon sohiblarining siri.